Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar va kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Alp Motors kompaniyasidagi 2024-yil oktyabr oyidagi narxlar va motorollerlarning turlari xususiyatlari to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Yangi modellarimiz bor, xudo xolasa sizlarga yoqadigan umiddamiz. Videomiz biroz uzoq bo'ladi. Bemalol joylashib, choyni bir piyolasini ichib, xudo xolasa videoni tomosha qilishlarini tavsiya beramiz. Qani ketdik. Hurmatli kuzatuvchilar, Alp Motors'ning eng kichkina modelidan boshlashga qaror qildik. Ko'rishlaringiz mumkin, ushbu modelimiz Alp Motors'ning eng ixcham modeli hisoblanadi. Bu 600 kg'ga mo'ljallangan bort razmerlarimiz 130 ga 90 santimetrli bo'ladi. 600 kg uchun mo'ljallangan motor quvvatlarimiz 130 kubli bo'ladi. Bemalol 70-80 km tezligiga chiqa oladi. 100 km'ga atigina 3 litr yonilg'i sarflaydi. Keyingi modelimiz kichik modelimizdan biroz kattaroq bo'ladi. Bu 900 kg'ga mo'ljallangan. Bort razmerlarimiz 160 ga 110 bo'ladi. Juda ham ixcham modelimiz 900 kg yukni bemalol ko'tarib olib keta oladi. Bort razmerlarimiz ham aytib o'tganimdek 160 ga 110. Motor quvvatlarimizga keladigan bo'lsa, 130 kubali motor qo'yilgan. Bunga faqatgina ba'zi bir detallari kattaroq bo'ladi. Ya'ni ekonomichli model, juda ham sifatli. O'tarishlari ham juda ham ko'rishlar mumkin, juda ham agressivni bittada o'tiydi. Motorlarimiz zongsheng qilingan, oldi ramalarimiz ham qalin ishlangan, mana ko'rishlar mumkin. Juda ham sifatli fonarlarni aytmasam, juda ham chiroyli yonadi. Oq, sariq kombinatsiyalari ishlatilgan. Modelimizga keladigan bo'lsak, narxi 1550 dollarni tashkil qiladi. Bemalol kelib, ko'rib, o'zlaringiz minib, test qilib yursalaringiz bo'ladi. Keyingi modelga o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, bular elektronikaga o'xshatib ishlangan, juda ham chiroyli model hisoblanadi. Bu 1 tonnali bo'ladi. Bort razmerimiz 180 ga 130 qilib ishlangan. Juda ham ixcham. Eng qizig'i sideniyalarimiz mana xuddi elektronik motorolga o'xshab ishlangan. Juda ham skromli modelimiz. Motor quvvatiga keladigan bo'lsa, bular 49 kubali qilingan. Maksimal tezligi 40, asosan komfort yurish uchun mo'ljallangan. Juda ham skromli model hisoblanadi. Tormozlarimiz oyoqda bo'ladi. Hozir bu yerda sepleniya minusi o'ng tarafdagi tormozimiz hali mahkamlanmagan. Mahkamlansa juda ham joyda ishlaydigan moshna model hisoblanadi. Umuman olganda bularda ham oldi qismlarda mana fonarlarni ko'rishlaringiz mumkin. Qo'shimcha svetlari juda ham chiroyli yonadi. Mana yoqib ko'rsatib beraman. Avariya sistema signallari juda ham joyida ishlaydi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1650 dollar tashkil qiladi. Eslatib o'taman, hozir biz aytib o'tgan barchasi bular benzinli motorollerlar hisoblanadi. O'zbekiston ob-havosiga moslashgan, ya'ni 80 benzinda bemalol yuradigan model hisoblanadi. 100 kilometrga atigina bular 4-5 litr yonilg'i sarflaydi. Unchalik ko'p ham ichib yormaydi. Juda ham tejamkor modellar ishlab chiqarilgan, ya'ni Alp Motors kompaniyasidan O'zbekiston ob-havosi hamda sharoitidan kelib chiqqan holatda. Keyingi modelimiz mana shu 2 tonnali Leon modelimiz hisoblanadi. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham keng qilingan. Bort razmerlarimiz 2 ga 135 qilingan. Juda ham katta, bemalol 2 tonna yukni ortib, yuklab, oborib berishgacha qodir. Bularda samosval modellari ham bor. Istaganlar uchun xolasalar pol kabina modellari ham bor. Hozir ularni birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Bularda ham 200 kubali zongsheng motorlar qo'yilgan. Yonilg'i sarfi 100 kilometrga atigina 5-6 litr yonilg'i sarflaydi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi hozirgi paytda 2000 dollarni tashkil qiladi. Kelishtirib tushib bera olamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Undan tashqari, ushbu modelni sotib olganingizda damkrat, qo'shimcha ключ naborlari, orqa qismida hattoki zapaska balonlari, kaska deymizmi, barcha komplektatsiyasi bor, ya'ni 1,5 tonnadan teppa bo'lgan modellarda qo'shimcha zapaska balonlari mavjud bo'ladi. Lekin umuman olganda har qanday motorollerda kichina bo'ladimi, kattasini sotib olganingizda obligatsiyani ichida kaskalari bo'ladi, futbolkalari, qo'shimcha ключ naborlari bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, endigi navbatni samosvalli modellarimizga beramiz. Hozir ko'rib turganingiz qarshingizda 3,5 tonnali va 3 tonnali samosvalli Alp Motors kompaniyasidan ishlab chiqarilgan modellarni ko'rishlaringiz mumkin. Bu 3,5 tonnamiz juda ham haybatli qilingan. Bort o'lchamlari 2,6 ga 1,40 qilib ishlangan, ya'ni juda ham katta, bemalol penablok dislami yo'lmasam toshidigan g'ish toshisilar ham bo'ladi xolasalaring. Bemalol 3,5 tonnani yuklab og'darib berishga garantiya 100% beriladi. Undan tashqari 3 tonnali panda modelimizni ko'rishlaringiz mumkin. Samosvalli bular qo'sh balonli bo'ladi. Biroq ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Mana balonlariga chiqib turgan bo'lsa.
qo'shib bo'lolli bo'ladi. Bularda motor kubasi 250 kubli bo'ladi. Samosvalga yarasha. Samosvallari ham juda ham eng yaxshilari qo'yib ishlangan. Bemalol kelib o'zlaring ko'rib, ko'zlaring bilan ushab test qilishlaring mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, xuddi bizning mahsulotlarimizga o'xshash mahsulotlar ham bozorda yuribdi. Narxi biroz arzonroqda bir xillar bizga aloqaga chiqyapti. Kelib bemalol ikkalasini sifatini solishtirib, tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Osmon bilan yercha farqi bor. O'xshashlari bo'lishi mumkin, lekin kelib o'zlaring motor kubalarini, keyin materiallar ishlab chiqarilishi bo'yicha ko'rsalaring, o'zlaring mahsulotning sifatliligiga amin bo'lasizlar. Xo'p, keyingi modelimiz ko'rishingiz mumkin. Leon modelini pol kabina mahsuloti bilan birgalikda bu samostratilni ya'ni qo'yib qo'yilgan hisoblanadi. Bu qo'shimcha opsiya $150 bo'ladi. Ya'ni motorollerda mana bu ko'rinishdan mana shu ko'rinishga o'tkazib beriladi. Odatda mana buni ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Mana bu qo'shimcha detallari yechilib mijozning qo'liga topshiriladi. Bu bizni o'zimizda olib qolinmaydi. Xolasalar buni yozda yechib, xuddi shuna holatga yana qaytarib olsa bo'lar edi. Bu ko'rsatish uchun mana shu pol kabina qo'yilgan. Uni urib bemalol ko'rsatsa bo'ladi. Unchumchaga sinib ketib qolmaydi, qirilmaydi, tizilmaydi. Mahsulot juda ham aloqa darajada bemalol ko'rib, test qilishsa bo'laradi. Hurmatli kuzatuvchilar, endigi navbatni original pol kabina mahsulotimizga beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, tashqi ko'rinish jihatidan juda ham neobichnik qilib ishlangan. Mahsulot mana bu temir qismi 1 mm'lik qilingan, juda ham qalin qilib ishlangan. Faqatgina 2 tonna uchun bu moslashgan, boshqa katta tonnalilarda buni uchratmaysiz. Juda ham sifati aloqa darajada. Mahsulotni ichki qismidan kelib ko'rsatsangiz bo'ladi. Hurmatli operator, bir ko'rsatib o'taylik. Ichki qismlarini tablolarni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Retro stilda ishlangan tablolarimiz bor, magnitolasi bor, qo'shimcha barcha funksiyalar bor. Bemalol musiqa qo'yib ketsa bo'laradi. Bak sig'imimiz 24 litrda tashkil qiladi. Bemalol qo'yib 100 km'ga atigini 6-7 litr rasxod qiladi. O'zi undan ham kamroq, men grubiy qilib aytayapman. Bemalol 250-300 km masofani bosib o'tsa bo'laradi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Alp Motors kompaniyasining eng yaxshi va eng yuqori yuk ko'taruvchi motorollaridan biri mana shu motoroller hisoblanadi. Bu 4 tonna yukni bemalol ko'tarib, yuklab ortib ketishga mo'ljallangan. Umuman olganda, motor quvvatimiz 260 kubli qilingan, juda ham noodatiy motor qo'yilgan. Yonilg'i sarfi 100 km'ga 7 va 6 litrni tashkil qiladi. Juda ham ekonom klassisi to'g'ri hisob aytgan bo'lamiz, ya'ni yuk ko'tarishiga nisbatan qo'sh balonli qilingan. Bort razmerlarimiz 2x2 ga 1x4 qilib ishlangan. Sifati juda ham yuqori darajada. To'r xil rangda mavjud. Ko'k, mana shu ko'rib turganingiz vayni rang, seri va qizil ranglarda ishlab chiqariladi. Bemalol mana shu pastdagi telefon raqamlariga murojaat qilsangiz, telefon qilib call centerlarimizga tushasiz va sizga bu haqida yana ham to'liqroq ma'lumot berishadi. Vilkalari ham 60lik qilingan, juda ham qalin qilib ishlangan. Balon razmerlarimiz 500x12 simli sayvon balonlari qo'yilgan. Borti uzunroq 2 tonnaga mo'ljallangan model so'ragan mijozlarimiz uchun mana shu Jaguar modelimizni taqdim qila olamiz. Bort razmerlarimiz 2x2 ga 1x35 qilib ishlangan. Motor quvvatimiz 200 kubli hisoblanadi. Juda ham chaqqon model. Bemalol orqa qismiga bularga ham g'isht toshismi, penoblokmi, umuman olganda har qanday uzun bo'lgan yuklar uchun ishlab chiqarilgan model hisoblanadi. Bularda ham balonlarimiz 500x12 simli balonlar qilingan. E'tiborli jihati mana bu qotirilgan boltlarimiz barchasi asosiy o'qqa mahkamlangan. Bu asosiy muvozanatni saqlashga hamda yaxshi ketishni ta'minlab berish uchun xizmat qiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $2250 tashkil qiladi. Aloqaga chiqib, savdolashib xarid qilsanglar bo'laveradi. Bundan tashqari, hurmatli kuzatuvchilar, har qanday ob-havoga mos bo'lgan mana shunday kabinkali modellarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Bular 2022 yil avgust-sentabr oyidan ishlab chiqarila boshladi. Juda ham sifatli model, oyna qismlari ham qo'shilgan mumkin. Juda ham baquvvat, unchumchaga sinib ketib qolmaydi. Motor quvvatlarimizga keladigan bo'lsa, 250 kubli qilingan Zhongsheng motorlari turibdi ikki qismida. Xo'p, saloni biri ko'rsatib o'tsak bo'ladi, keyin. Xo'p. Mana salon qismlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bular monitorli magnitofonlar qo'yilgan, hattoki juda ham sifatli, mana yoqib ko'rsatib beramiz. Bemalol klip, musiqalar ko'rib ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari tablolarimiz retro tablo qilingan, mashina rulli hisoblanadi. Skorostlari 5 bosqichli bo'ladi. Panijini, pavishinist, hattoki zaslonga tortuvchi, ya'ni qishda bemalol qiynalmasdan o'tatib ketishlaring uchun maxsus knoplari ham bor. Bort razmerlarini ko'rsatib o'tsak bo'ladi, mana. Bortlari ham juda ham keng qilib ishlangan. Bemalol 2 tonna yukni yuklab ortib ketsa bo'laradi. Juda ham sifatli. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi hozirgi paytda $2700 tashkil qiladi. Bemalol aloqaga chiqib,
savdolashib, kelishib olishsa bo'laveradi. Chorba uchun moslashgan mana shu modelimizni ko'rishlar mumkin. Juda ham skromniy va ajoyib qilib ishlangan. Tepa qismida mana shunday maxsus rishotkalar bor. Xolislarning rishotkalarini olib qo'yib, to'g'ri material qilib minsanglar bo'laveradi. Bord o'lchamlarimiz 2:2:1:35 qilib ishlangan. Umuman chorva uchun moslashgan maxsus model deb aytsa to'g'ri bo'ladi. Bemalol qo'ylar toshigani deymizmi, kichiroq chorvalar toshi uchun deymizmi, bemalol juda ham qo'l keladi. Bularda balon o'lchamlarimiz 500:12, motor quvvatimiz 200 kubli bo'ladi. Bord umumiy 2,5 tonna, 2 tonnani bemalol olib keta oladi. 100 kilometrga atigini 6-7 litr yonilg'i sarflaydi. Oldi qismlarini ko'rishingiz mumkin. Shunaqa skromniy qilingan. Xolasalaring bularga pol kabina qo'shtirib olsanglar bo'ladi. $150 hisobda daplata qilasizlar. Bemalol pol kabina qo'shtirib sotib olsanglar bo'laradi. Umuman olganda model chorva uchun ishlab chiqarilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $2,250 tashkil qiladi. Bemalol aloqaga chiqib sotib olsanglar bo'laradi. Umuman olganda O'zbekiston bo'ylab deyarli 10tadan ortiq joylarda filiallarimiz bor. Bemalol call centerlarimizga telefon qilib, aloqaga chiqib, nomerlarni olib, mahsulotlar sotib olsanglar bo'laveradi. Xo'p, bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa, videomizga bitta like bosib, kommentariy qoldirishni unutmaysizlar. Tez orada yana ham yangi ma'lumotlar sizlarga yetkazib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.